12 kanalni intiq bo'lib kutganlarga assalomu alaykum. Biz yana siz bilamiz. Hech kim uchun sir emaski, dunyodagi eng qattiq qo'rqinadigan insonlar davlat rahbarlari hisoblanadi. Sababi ushbu insonlarning qo'lida hukumat jamlangan. Eng muhimi, ular mamlakatning nafaqat tashqi, balki ichki siyosatini ham hal qiladilar. Albatta, bunday vaziyat yetakchilardan imkon qadar xavfsizlikni ta'minlashni talab qiladi. Qo'riqchilar soni va qudrati bo'yicha davlat rahbarlari orasida Putin va Tramp yetakchi o'rinda. Darhaqiqat, ular bugungi kun siyosatining eng muhim odamlaridan biri hamdir. Ammo dunyoda ulardan ham qattiqroq qo'rqinadigan odam bor ekanligini bilasizmi? Bu insonning kim bo'lishi mumkinligini esa taxmin qilib ko'ring. Shaxsiy xavfsizlik masalasida birinchilik o'zga insonga tegishli. Demak, bugun davlat rahbarlarining qay biri xavfsizlik masalasida o'ta ehtiyotkor ekani, qaysi prezidentlar va monarxlar o'z qo'riqchilari uchun pul ayamasliklari haqida bilib olamiz. Kanalga a'zo bo'ling va like bosishni hozirdan boshlayvering. Davlat rahbarlari masalasida so'z ochiladigan bo'lsa, birinchi navbatda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on ismini tilga olish o'rinli bo'ladi. Sababi, uning har bir harakatini qurollangan qo'riqchilar, ulkan kortej va qo'shimcha odamlarga ega harakatlanuvchi tarkib kuzatib boradi. Yo'nalishning xavfli qismlarini esa maxsus snayperlar nazorat qilib turadi. Ammo uning boshqa davlat prezidentlaridan ajralib turadigan o'ziga xos bir jihati bor. U aksariyat prezidentlar kabi bronlangan limuzinda emas, maxsus avtobusda harakatlanadi. Ushbu avtobus barcha zamonaviy texnikalar bilan ta'minlangan. Aytganday, uning tomida snayperlar joyi ham mavjud. Qiziq, avtobus keskin burilgan vaqtda snayperlar muvozanatni qanday ushlab turishar ekan? Yaponiya bosh vaziri Sinso Abe ham shaxsiy xavfsizlik masalasiga kelganda ehtiyotkorlik bilan ish ko'rishni afzal biladi. Abe odatda bronlangan va ulkan mashinalarda harakatlanadi. Eng qizig'i, kortejdagi mashinalar harakatlanayotgan vaqtda qo'riqchilar derazalardan tashqariga bosh chiqarib, qo'l harakatlari bilan yon atrofdagi mashinalar harakatini to'xtatishga harakat qilishadi. Ular shu orqali Yapon bosh vaziri uchun yo'l bo'shatib beradilar. Aytganday, Yaponiya monarxiya bo'lgani bilan mamlakatni imperator emas, aynan bosh vazir idora etadi. Buning yaqqol misolini esa bosh vazir va imperator kortejiga qarab ham ko'rish mumkin. Yaponlar kimni ko'proq qo'riqlashlarini tushunish uchun bir onlik nigoh ham kifoya qiladi. Ammo dunyoda shunday monarxlar ham borki, ularga nafaqat Yapon imperatori, balki ko'plab prezidentlar ham havas ko'zi bilan qaraydilar. Bu yerda gap Buyuk Britaniya taxtining sohibasi Qirolicha Yelizaveta II haqida borayotganini tushungan bo'lsangiz kerak. London har yili qirolichaning qorovullari uchun katta summa ajratadi. Buckingham saroyi atrofini maxsus gvardiya askarlaridan iborat bo'lim qo'riqlaydi. Yelizaveta II'ning korteji o'zining kattaligi bilan ham ko'pchilikni hayratga soladi. U yo'l bo'ylab harakatlanayotgan vaqtda qirolichani ko'plab mototsikllar bilan bir qatorda vertolyotlar ham kuzatib boradi. Aytish kerakki, xavfsizlikning bunday choralari ingliz qirolichasining injiqligi yoki an'analarga bo'lgan hurmati yuzasidan emas. Shu kunga qadar uning joniga ko'p bora suiqasd uyushtirilgan. Oqibatda hukumat xavfsizlik choralarini yanada qat'iylashtirgan. Prezidentlar mavzusidan biroz chekingan ekanmiz, shu o'rinda davlat yetakchisi bo'lmasa-da, dunyodagi eng qattiq qo'rqinadigan yana bir insonni tilga olib o'tmasak, adolatdan bo'lmaydi. Bu yerda gap Rim papasi haqida bormoqda. Rim papalarini qo'riqlash uchun 1506-yilda Shvetsar gvardiyasi tuzilgan bo'lib, ular bugungi kunga qadar Vatikan va uning yetakchisini himoya qilib kelishadi. Rim papasi qo'riqchilari o'ta zamonaviy va barcha talablarga javob bera olishadi. Ammo eng qizig'i, kortej tarkibidagi papa mobildir. Katoliklar yetakchisi papa mobil orqali odamlar qarshisida namoyon bo'ladi. Ushbu harakatlanish vositasining o'ziga xosligi shundaki, u xavfsizlikni kerakli darajada ta'minlash bilan birga papa bilan salomlashishni istagan odamlarga imkon bera olishi ham kerak. Rim papasi Fransin ko'pincha xavfsizlik qoidalarini bir chetga surgan holatda odamlar bilan shaxsan muloqot qilish uchun o'z avtomobilidan pastga tushadi. Ammo bunday harakat
Shvetsar gvardiyasi yigitlariga anchagina bosh og'riqni keltirib chiqarishi mumkin. Endi esa yana prezidentlar mavzusiga qaytamiz. Reytingimizning eng kuchli 3ta yetakchisi haqida so'zlashdan avval ko'pchilikka yaxshi tanish bo'lmagan rahbarlardan biri Gvineya prezidenti haqida so'zlaymiz. Ushbu lavozimni 2010-yildan beri egallab turgan Alfa Konde o'z qo'riqchilari bilan bir qancha maqtansa arzidi. Prezident hayotiga suiqasd uyushtirilganidan keyin Gvineya yetakchisi o'z xalqiga hech narsadan qo'rqmasligi va bronlangan mashina derazalari ortiga bekinmasligini ko'rsatish uchun harakat qilib keladi. Shu sababli ham prezident ko'p hollarda mashinasining lyuk qismidan tashqariga chiqib olgancha ko'rinish beradi. Albatta, bunday jasorat xavfsizligini mototsiklchilar korteji ta'minlab boradi. Qo'riqchilarning ko'p sonli avtomobillari va qurollangan harbiylar to'la yuk mashinalari prezident ortidan yuradi. Ha, bunday kortej bilan Gvineya prezidenti hech narsadan qo'rqmasa ham bo'ladi. Endi esa dunyodagi eng qattiq qo'rqinadigan 3ta insonga yetib keldik. Nufuzli bronza medaliga AQSh prezidenti Donald Trampning qo'riqchilari munosib ko'radi. Tramp xavfsizlik masalasiga Amerikaning eng mashhur tadbirkorlaridan biri bo'lib turgan vaqtlarida ham katta e'tibor qaratar edi. Endi esa uning qo'riqchilari bilan Amerikaning sirli xizmatchilari shug'ullanadilar. Oval kabinetining bugungi kundagi sohibi o'ta kuchli harbiylar tomonidan qo'riqlanadi. Balki Trampni reytingidagi 3-chi emas, 2-chi o'ringa ham qo'yish adolatli bo'lardi. Ammo bunga bir qiziq fakt to'sqinlik qildi. Donald Tramp o'z inauguratsiyasi vaqtida qo'riqchilarini rossiyalik harbiylar orasidan tanlab olgan ekan. Demak, prezident rus qo'riqchilarini AQSh harbiylaridan ustunroq deb bilgan ekanda. Aynan mana shu ishonchsizlik ko'pchilik orasida shov-shuv bo'lgan edi. Reytingimizning 2-chi o'rni esa Rossiya prezidenti Vladimir Vladimirovich Putinga nasib qildi. Davlat yetakchisining qo'riqchilari haqida juda ko'p mish-mishlar yurardi. Ular maxsus sinovlardan o'tgan tajribali harbiylardir. Qo'riqchilar bo'limining umumiy xodimlar soni 50 ming kishidan ortadi. Aslida buning ajablanarli joyi yo'q. Sababi ular nafaqat prezident kortejini, balki u tashrif buyuradigan barcha obyektlar va butun yo'lni nazorat qilishlari kerak. 50 ming kishidan iborat qo'riqchilar guruhidan kuchliroq harbiylar ham bo'lishi mumkinmi deysizmi? Albatta bor. Misol uchun Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In o'z xavfsizligi uchun 140 ming kishidan iborat qo'riqchilar guruhini tashkil qilgan. Shu sababli ham Kim Chen Inga oltin medal berish qaroriga keldik. Kim Chen In o'z otasi va bobosidan nafaqat hukumatni, balki yana bir jihatni meros qilib olgan. U odamlar tomonidan o'z hayotiga suiqasd uyushtirishlardan qattiq qo'rqadi. Aynan shu sababli ham Kim Chen In hech qachon boshqa mamlakatlarga tashrif buyurgan vaqti samolyotda uchmaydi. Parvozlarni faqatgina qo'shni mamlakatlarga borgan vaqti uyushtirishi mumkin. U davlat safarlari uchun 17 ta vagondan iborat bronlangan poyezd buyurtma qilgan. Poyezd maxsus aloqa xizmati bilan ta'minlangan bo'lib, bu yerda ehtimoliy yadro hujumi uchun qizil tugma ham bor. Shimoliy Koreya yetakchisining qo'riqchilari bir necha tarkibga bo'linishadi. Tashqi qo'riqchilar uni xorij safarlari vaqtida himoya qiladilar. O'rta bo'lim qo'riqchilari mamlakat ichida yetakchini kuzatib yurishadi. Ichki bo'lim esa rasmiy qarorgohlar va harbiylarni boshqarish punktlarini qo'riqlab turadi. Shimoliy Koreya yetakchisining shaxsiy qo'riqchilari soni 15 ming kishidan iborat. Bir guruh qo'riqchilar Kim Chen Inning mashinasi atrofida yugurgancha uni himoya qilib yuradilar. Balki shu sababli ham ularning jismoniy ko'rinishiga havas qilsa arzir. Ammo Kim Chen Inning shaxsiy qo'riqchilari unga kamdek tuyulgan. Shu sababli ham u maydalashmagan holatda 120 ming kishidan iborat bo'lgan qo'riqchilar qo'shinini tuzgan. Qo'shin deganimiz ham bejizga emas. Sababi u butun boshli harbiy tuzilma bo'lib, ushbu tuzilmaga tanklar, raketalar, raketaga qarshi tizimlar ham berib qo'yilgan. Ushbu qo'riqchilarning qudrati ayrim Yevropa mamlakatlari armiyasidan ham kuchliroqdir. Kim Chen Inning korteji esa bir qarashda ko'ringani kabi o'ta katta emas. Tramp va Kim Chen In
urushuvchi vaqtida tomoshabinlarni hayratga solgan 35 ta avtomobildan iborat kortej aslida uning shaxsiy mashinalari bo'lmagan. Mashinalar Kim Chen Inni qo'riqlashga mas'ul sanalgan qo'shin va Singapur politsiyasiga tegishli edi. Ma'lumotlarga ko'ra, Kim Chen In uchrashuv oldidan aynan mana shunday talab qo'ygan ekan. U mamlakat bo'ylab avtomobil yordamida harakatlanadi, ammo ko'pchilik Kim Chen Inga tegishli samolyot bor ekanligidan xabardor emas. U sovet vaqtlarida ishlab chiqarilgan IL-62M modeli bo'lib, ko'plab modernizatsiya jarayonlaridan o'tgan. Shimoliy Koreya yetakchisining samolyoti Qozon aviazavodida 1985-yilda olib ketilgan va 618 raqam bilan qayd etib qo'yilgan. Ammo Kim Chen In ushbu samolyotdan kamdan-kam hollarda foydalanadi. Buning sababini esa tushunib oldingiz. Do'stlar, video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosish va kanalga a'zo bo'lish haqida unutmang. Oldinda sizni bundan-da qiziqarli ma'lumotlar kutmoqda. Bizdan uzoqlashmang.